Fransiya 2 Shumtakalar filmini namoyish etadi. Sirni ochamiz sizga. Сказки Aka-uka братьев Grimm Гримм. ertaklari. Anpanman, sendan bizning qahramon. Mana masalan sen bugun bilmas voysan, ertaga yengmas voysan. Indinga yana qandaydir Dengiz itlari. Nazarimda hozir uchib ketaman. Ko'k sichqoncha bilan xumbosh mushuk sarguzashtlari. Pingvinchalar charchashgan. Miriqib dam olishlari kerak. Sichqonlarni nikoh to'yi haqidagisi bor-u. O'shanisini. Скажи, Снегурочка, где вы?